Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Islom Toshburiyev. Rozgurishimizga start berdik, birinchi rozgurishimizga. Birinchi rozgurishimizda start berganmiz. Hyundai Solaris qo'yilgan 2015-yil Glovna Prizimiz. Brizi 60 dona Prizimiz qo'yilgan Plutovi. 5000 rubldan 10 dona, 3000 rubldan 20 dona, 2000 rubldan 25 dona, 1000 rubldan 75 dona. 30 dona 1.5 rubllik. Obshi prizimiz 160 bitta. Bilet narxi 200 rubl. Obshi bilet 3000 ta. Kartamızga, ana bu ekranda kurum tutturgan Zibirbank kartamızga pulni o'tkazasiz ve chekini mana bu kurum tutturgan WhatsApp nomerimizga jo'natasiz ve biz sizga tez orada biletlaringizni yozib berishga harakat qilamiz. Aziz do'stlarim, hammaga omad tilayman. Ko'p gapirib o'tirmayman. O'ynangizlar, o'z omadingizni sinab ko'ring, padelissa qiling, like bosing, kommentariy yozing. Podpisasiga bo'lmaganlar, podpisasiya bo'lingizlar. Kanalimizga a'zo bo'lingizlar. Bundan ham zo'r rozgurishlar qilamiz hali sizlar bilan. Aziz do'stlar, biletlarimiz cheklanmagan, nechta olishingizdan qat'iy nazar biz sizga yozib beramiz. Aziz do'stlar, bo'lmasa ko'p gap o'tiravermaymiz. Biz videorolikda boshladik va sizlar mashina obzorini, Hyundai Solaris'ning obzorini ko'ringizlar, o'zingiz baho beringizlar. Qana ketdik unda, boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli podbuschilar, YouTube ahli kuzatuvchilari. Mana bizga qo'ygan rozgirishga mashinamiz Hyundai Solaris. Mana mashina 794 Hyundai Solaris. Bu safar qandaydir noqulayliklar yoki yaxshi ko'rinmagan bo'lsa, uzr so'raymiz oldindan. Mana mashina. Hamma joyi biz butun kuzib qurilmagan. Hammasi yaxshi, sostayana mashina, korobka, avtomat. Korobkasi mexanika. Yaxshi sostayanada motorlar hech qanaqa atkasi yo'q, mashina hamda qurilmagan, qurilmagan. Kim xohlasa, masalan, SSK'sini tekshirib ko'rish mumkin. SSK'sini asmini ham qo'yamiz xohlaganlarga. WhatsApp'dan ham tashlanishimiz mumkin. Mana mashina ko'zi bilan yaxshi sostayanada. Taksi qilingan, uncha ko'p emas. O'zimiz stroykaga, o'zimiz bo'ldik, pitaniyaga o'rnatgan mashina. Prosedur probik kattaligi zagrodga bitana chetanaga kiyib ketganmiz shunga shuning uchun probik ko'proq. Mashina sostayanasi ana yangi kojani qo'yilgan texnologiya kojadan ana oldi. Savol berishi mumkin bemalol hammasiga aytib qilamiz qoldirgan tepadan nomerlar hammasiga javob olasizlar savollaringizga bemalol javob beramiz.